agar erkak o'zini hurmat qiladigan bo'lsa, mana qarang-de, birovni naskisini kiyishga iymanadi. Birovni mana bu yerda og'zi tekkan qoshiqqa og'ziga olishga hazar qiladi. Birovni dasmoliga yuzini artishga irganadi. Lekin kimlardandir qolib ketgan ayolni bag'riga olishdan nimaga jirkanmaydi? Shunaqa ayollarga borgan erkaklar attang deb tizzasiga urib o'tirganlari qancha? Qanaqa kasalliklar bunaqa bor? Bunaqa kasal, bu avlod suradigan kasalliklar bo'lishi mumkin. Ertaga tug'iladigan farzandlari nogiron tug'ilishi mumkin. Mana bularni o'ylasin. Agar erkak o'zini hurmat qiladigan bo'lsa, mana qarang-de, birovni naskisini kiyishga iymanadi. Birovni mana bu yerda og'zi tekkan qoshiqqa og'ziga olishga hazar qiladi. Birovni dasmoliga yuzini artishga irganadi. Lekin kimlardandir qolib ketgan ayolni bag'riga olishdan nimaga jirkanmaydi? Shunaqa ayollarga borgan erkaklar attang deb tizzasiga urib o'tirganlari qancha? Qanaqa kasalliklar bunaqa bor? Bunaqa kasal, bu avlod suradigan kasalliklar bo'lishi mumkin. Ertaga tug'iladigan farzandlari nogiron tug'ilishi mumkin. Mana bularni o'ylasin.